Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ba'zan g'aroyib voqealar tasodifan suratga olinib qoladi. Ularning qiymati aynan shunda. Siz bilan bu qiziq kanali va biz bugun 15 ta hech kim tushuntira olmagan videolar haqida hikoya qilamiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Qulayroq o'tirib oling. Yoqimli onlar tilab videoni boshladik. Bu video o'tgan yili Fransiyada suratga olingan. Mashina daraxtning yoniga qo'yilgan edi. Bir payt odamlar qarasa, daraxt naq avtoning ichidan o'sib chiqqandek turibdi. Bunda daraxt kavlab olinmagan, o'z joyida turibdi. Uning shoxlari busbutun, demak, mashina unga kiydirib ham qo'yilmagan. Bu g'alat hodisa juda ko'pchilikni o'ziga tortib, odamlar bu jumboqni yechishga urinishdi. Ulardan ko'pchiligi bu aqlga sig'mas hodisa deb hisoblashmoqda. G'aroyib hodisalar mutaxassislari esa bu teleportatsiya nuqtasi yoki matritsa ishdan chiqqan joy deb aytishmoqda. Skeptiklar esa bu kimningdir hazili ekanligidan aminliklarini ta'kidlashmoqda. Roy bergan voqeani tushuntira olmasangiz, g'alati hislar paydo bo'ladi. Bu video 7 yil oldin suratga olingan va hanuzgacha odamlar bu qanday roy bergani ustida bosh qotirmoqda. Do'kon egasi kuzatuv kamerasi kadrlarini ko'rib, ko'ziga ishona olmadi. "Mening videoni YouTube'ga qo'yishdan boshqa choram qolmadi", deydi u. Videoda biz mijozlar va bir nechta oynalarni ko'ramiz. Ulardan birida oyoq kiyim tanlayotgan ayol va erkak. Bir yigit ularning oldidan o'tib ketmoqda va u oynada juda aniq ko'rinadi. Biroz vaqt o'tib, qora kostyumli yigit xuddi shu joydan o'tadi. Ammo uning oynada aksi yo'q edi. Bu qanday afsun? Afsonaviy 51 zona hujumidan bir kun o'tib, amerikaliklar juda ko'p g'ayritabiiy videolar olishdi. Er-xotin bo'ronni suratga olmoqchi bo'lishdi, ammo katta ekranda ko'rish paytida ular osmondagi mana bu g'alati narsani payqashdi. Muallif ko'rgan narsasidan juda hayratga tushdi. U videoni TV'ga yuborib, kimdir bu hodisani sharhlab berishini so'radi. Versiyalar juda xilma-xil, mushakbozlikdan tortib, yer usti zondigacha. Bizning sevimli ufologlar taxminiga ko'ra esa, o'zga sayyoraliklar kemasining dvig tele ishdan chiqqan bo'lib, havoda tutunli iz qoldirganmish. Bu albatta taxmin. 1-oktyabrda AQSh qirg'oq qo'riqchilari ekranlarida allaqanday flot kadrlari paydo bo'ldi. Mutaxassislar videoni ko'rib, shunday deyishdi. Kemani yorqin chiroqlar kuzatayotganini ko'rish mumkin. Bu holatda xodimning o'zi suratga olyapti va shtabga xabar qilyapti. Uning so'zlariga ko'ra, kemani uchuvchi jismlar ta'qib qilgan, ammo u kamerasini olishi bilan ular ortda qolib ketgan va tushunganingizdek, bu videoni ham hech kim tushuntirib bera olmadi. Navbatdagi videoni Kanadada 2 yigit tasvirga olgan. Ular qor mashinasida qayoqqadir ketishyapti va yonlarida it ham bor. It birdaniga vovullab, xuddi ularni qaytarmoqchidek mashina oldini kesib o'ta boshladi. Yigitlar unga e'tibor bermay, o'rmonga kirib borishyapti va keyin nima bo'lganini o'zingiz ko'ring. O'ng tomonda kulrang g'alati mavjudot ko'zga tashlandi va ular bundan cho'chib, gaz pedalini qattiq bosishdi. Figuraning o'zi emas, aynan itning ogohlantiruvchi xatti-harakati ularni vahimaga soldi. Navbatdagi jism naq vulqonning ustida paydo bo'lib, uning ustidan uchib o'tdi va g'oyib bo'ldi. Video Popocatepetl vulqon ustidagi kuzatuv kamerasida suratga olingan va bu holatni tayvanlik taniqli ufolog Scott Oring izohladi. Uning fikricha, uchar jism vulqon ostidan 5-6 km chuqurlikdagi yerosti sivilizatsiyasidan uchib chiqqan. Bunday jismlarni doim ham vulqon ustida ko'rmaysan. Ammo bu kun omadli bo'ldi va kadrga haqiqiy nush tushib qoldi, deydi u. Qora xalqa. Dastlab bu 51 zona, keyin Disneyland, endi Moskva viloyatida paydo bo'ldi. Eng qizig'i, bu holatlarda xalqalarning paydo bo'lish va g'oyib bo'lishini hech kim ko'rmagan. Kimdir bu qushlar xalqasi desa, boshqalar bu o'zga olamga kirish portali, uni ko'rinmas qilib qo'yishni unutishgan deyishmoqda. Masalan, men bunday portallarga ishonmayman. Bu xalqalar qayerdan paydo bo'ldi? Siz nima deb o'ylaysiz? Navbatdagi g'alati videorolikni Uelsdagi Milford Haven shahri fuqarosi tarmoqqa joylagan. Kuzatuv kamerasi kadrlarida juda noodatiy sharpani ko'rish mumkin. Tuman sifat bu sharpa chorrahadagi ustundan paydo bo'ldi. Keyin asta-sekin havoga singib ketdi. Bu videoga Disclose Green YouTube kanali e'tibor qaratdi. Bu sirning tagiga yetish uchun odamlar turli xil taxminlarni o'rtaga tashlashdi. Versiyalar juda xilma-xil, arvohdan boshlab o'zga sayyoralikgacha.
Keyingi video yomon ob-havo sabab u joylar vayron bo'lgani haqidagi jonli efirdan olingan. Vayronalar orasida biz yashil ko'ylakdagi erkakni ko'ramiz. U kadrda paydo bo'lib, keyin g'oyib bo'ldi. Agar bu kadr televideniye efiridan olingan bo'lsa, unda odamning yo'qolgani haqida nega aytilmadi? Ammo bu video juda katta zoom bilan suratga olingan va uni hatto translyatsiya ekanini aniqlash ham mushkul. Bu aql bovar qilmas video Kanadaning Konklin o'rmonida tasvirga tushirilgan. Ishchilar guruhi ish jarayonini suratga olayotganda birdan osmondan juda qo'rqinchli ovozlar eshitila boshladi. Biz o'zimiz bu voqeani o'rgandik va mana nimani payqadik. Bu ovoz paydo bo'lganda qushlar sayrashdan to'xtamadi. Ovoz kuchidan kamera ham titrab ketdi, ammo qushlarga ta'sir qilmadi. Ovozlar haqiqiyga juda ham o'xshaydi, ammo bu uyushtirilgan bo'lsa ham, buning uchun juda kuchli audio tizim kerak bo'lardi. Bunday ovozli videoroliklar kam emas. Ularning ayrimlarini eshitib ko'ring, balki aynan siz ular qayerdan kelayotganini toparsiz. Keyingi video ham ovozlar bilan, aniqrog'i radiosignallar bilan bog'liq. Dunyodagi eng sirli radiostansiyalardan biri 1970-yilda Germaniyada ishga tushdi. Hech kim aynan shu radiostansiyadan bunday sirli ovozlar chiqishini bilolmaydi. Ularni uzoqroq eshitilsa, hatto vahimaga tushasiz. Ba'zan bu signallar o'rmonda kuylayotgan erkak ovozi bilan almashib qoladi va qandaydir sirli sabablar bilan stansiyani 90-yillarda yopishdi. Bizda bu ovozlar nima ekani haqida hech qanday tasavvur yo'q. Sizda xuddi ortingizdan kimdir kuzatayotgandek hissiyot bo'ladimi? Bu beaql videoni Rocky Mills ismli yigit suratga olgan va mana u nima dedi? Men uyimda skvotterlar borligi haqida o'ylab ham ko'rmagandim. Skvotter begona joyni turli xil marosimlar o'tkazish uchun egallab oladigan odam. Bir daqiqa davomida u uy bo'ylab salom deb baqirib yurdi va birdan uning qarshisida eshik ochila boshladi. U skvotterni qo'lga tushirish ilinjida darhol xonaga kirdi, ammo xona bo'm-bo'sh edi. Keyin u 180 darajaga o'girildi va ortida ochiq turgan eshik kuch bilan yopildi. U darhol eshikni ochdi, ammo bu yerda ham bo'm-bo'sh. Keyin yerto'ladagi chiroq lipillay boshladi va yigit kamerani tashlab uydan qochib chiqib ketdi. Shu bilan tugadi deb o'ylayapsizmi? Keyin yerdagi kamera qimirlab bir tarafga aylana boshladi. Videoda nimalar bo'lyapti o'zi? Bu g'alati, hatto qo'rqinchli eshitiladi. Ammo baby monitordan foydalanadigan ko'plab onalar tasvirda g'aroyib holatlarni ko'rishadi. Million marotaba ko'rilgan virusli videoda Connor ismli bolakay o'zini juda g'alati tutyapti. U baqirib, kravat tutqichiga chiqib oldi va ko'rinmas nimagadir intila boshladi. Uning ko'zlari yonar edi va bir necha soniya o'tib, bolakay kravatiga qulab tushdi. Bu baby monitorlar bilan bog'liq yagona holat emas. Keyingi videoda Mitchell Mansfieldning so'zlariga ko'ra, o'g'lining kravati ustida bir oy davomida g'alati shar shakli bitta nuqtada paydo bo'lavergan. U kravat ustida bir soat turib, keyin jimgina g'oyib bo'lgan. Keyingi videoda bolakayning oyog'idan nimadir tortmoqda. Biz yana mana bunday videoni topdik. U haqida hech nima yozilmagan. Buning nima ekani haqida taxminlaringizni albatta izohlarda yozing.
2018 yil iyulida Xitoy osmonida 3 ta noaddiy olovli halqalar tasvirga tushdi. Biz 3 ta turli nuqtadan olingan kadrlarni topdik va ularni montaj deyish qiyin. Eng qizig'i ularning harakati. E'tibor qiling. O'ng tomondagi halqa yo'qolishi bilan chap tomondagisi paydo bo'ladi. Ular tepa yoki pastga uchmayapti. Shunchaki aniq gorizontal yo'nalishda uchmoqda. Uni turlicha nomlashdi. Nush ham deyishdi. Olimlar esa bu shunchaki atmosferaga yaqinlashayotgan raketa deyishdi. Sizningcha olimlar fikriga ishonsa bo'ladimi? Siz bilan bu qiziq kanali bo'ldi. Bizdan uzoqlashmang, chunki biz bilan juda qiziq.